kimyoviy muvozanat yetmish yettinchi test o'zbekcha to'plamda yetmish to'rtinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi karbant angidrit vodorod reaksiyaga kirishib co va suvni hosil qiladi reaksiyani hajmi nol butun nol nol besh metr kub bo'lgan idishda olib borildi reaksiya uchun karbantang gidrid va vodoroddan mos ravishda uch va besh moldan olingan bo'lsa karbant an muvozanat konsentratsiyasini mol taqsim litrda aniqlang reaksiya tenglamasini yozib olamiz km birga tengligi berilgan karbontangidrid vodorod hosil bo'ladi co va suv demak n a d m yozib olamiz bir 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 demak birinchi nol metr kubni litrga aylantirishdan boshlaymiz ishni demak bir metr kub bir metr kub ming litr bo'ladi ming litr demak nol butun nol nol besh kub besh litr bo'ladi demak idish besh litrli ekan reaksiya uchun karbont angidrid va vodoroddan mos ravishda 3 va 5 moldan olingan endi 3 ni bo'lamiz 5 ga 0.6 mol taqsim litr konsentratsiya va 5 ni bo'lamiz 5 ga bir mol taqsim litr konsentratsiya bo'ladi bir mol taqsim litr endi karbontan gidrit nol olti vodorod bo'lsa bir mol taqsim litr konsentratsiyaga ega endi karbontan gidritning muvozanat ka, konsentratsiyasini aniqlang ho'p x mol reaksiyaga kirishadi bundan ham bundan hosil bo'ladi x mol bundan ham hosil bo'ladi x mol hammasini koeffitsiyenti birga teng chunki muvozanatda x x bo'ladi 0,6 olti minus x, 1 -x. And, bir minus ix demak endi km birga tengligi berilgan km teng birga bu degani x kvadrat mana bu muozanat konsentratsiyalari s so, va suvni nol minus x ko'paytirilgan 1 minus ixga teng bo'lishi kerak endi buni hisoblaymiz nol oltiga birni ko'paytirsam nol olti chiqadi nol oltiga bir birga minus x ko'paytirsam minus ik minus nol olti x nol oltini iksga ko'paytirsam endi hammasi minus biru olti ix bo'ladi ikkalasini qo'shib yubordim birdaniga mana bu yerda ko'paytirganimda chiqadigan minus ik va nol olti minus ixni ikkalasini qo'shibyubordim minus biru olti x bo'ldi va plyus ik kvadrat bo'ladi teng x kvadratga birga ko'paytirishim shart emas buni qayam ym chunki birga teng x kvadratlar ayrilib ketadi qisqarib ketadi nol olti barobar biru olti xga qoladi endi bizga so'rayapti soning muvozanat konsentratsiyasini mol taqsim litrda aniqlang deb muvozanat konsentratsiyasi bu x ya'ni x nol olti taqsim biru oltiga teng bu degani olti taqsim o'n olti yoki bo'lmasam uch taqsim sakkiz x teng uch taqsim sakkizga teng yoki yoki nol butun uch b variant